ishga ham kech qolib ketdim. Shunaqasini oldimmi? Yana ertaman mana shu telefonga gapishib oldingizmi? Undan ko'ra ana ovozing o'chirib qo'yga qasha solib qo'ysangiz bo'ladi-ku. Ertalab ta'sibim buzma. Rosta, bitta menga kerakmi? O'chir. Oson yordamlasangiz bo'ladi-ku. Ertamandan asab buzasiz. O'tiravering pishillab. Menga qara. Oling qo'lingizga. Sen menga aql o'rgatyapsanmi? O'zi birorta. O'zingmisan ukam? Aka? Salom. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum aka. Halidan beri eshikning orqasida hamma gap so'zni eshitib turibman. Shunchalikka keldingmi? Axir mahalladagilar eshitsa nima degan odam bo'lamiz? Otamiz o'rnida ota bo'lsangiz axir. Sizga yarashmaydi-ku aka. Qo'y bu gaplarni, yur uyga kiramiz. Yuring aka, yuring. Qanaqa oila edik? Mehrga, oqibatga, fayzga to'la xonadon edi. Endi-chi? Uka, qayerga ketyapsan? Qachon uyimizga mehr qaytsa, keyin qaytaman. Oqibatni sog'indim aka. Mehrni sog'indim uka. Aka, ma'no shuni kechiring. Mahmon ham kechir uka. Akam. Biz bu xonadonda oshposh qilinadimi? Oshing nima? Ovozing o'chkir, qo'chqorni so'yamiz. Kel ukam, kel. Keling aka. Keling, jigarim. Sizlarsiz mening bu yuragim yarim. Mendan uzoqlashmang tug'ishganlarim. Ro'zg'orning kamlari chalg'itganda goh sizning holingizdan bo'lmadim ogoh. Tashvish ham ko'paydi ulg'aygan sari. Mehrlar yiroqmi yo yo'llar yiroq? Sizlarsiz mening bu yuragim yarim. Mendan yiroq ketmang tug'ishganlarim. Olisdan sizlarsiz qiynalganim rost. Gohi keng dunyoga sig'maganim rost. O'zimga pand berib, o'zgadan pand yeb, dardimni aytolmay yig'laganim rost. Tashvishdan oshinib bo'larmi axir? Ertaga kim bor u yana kim yo'qdir? Mehr bo'lindimi bilolmay qoldim ey. Ko'rishib turmoqlik shunchami?